Assalomu alaykum, kanalimizni kuzatuvchilari, kanalimizga xush kelibsiz. Avvalgi darsliklarimizda bichilish ko'rsatilgan mana bu fasondagi ko'ylagimizni tikilish jarayonini birgalikda o'rganamiz. Qizlar shu orada Ramazon oyi ichi onlayn kurslarimizda katta skidka ketyapti. Ramazon oyini tugashiga ham oz qoldi. Skidkalarimizdan foydalaning va o'quvchilarimiz safidan joy oling. Kursni sotib olish uchun opisaniyada ko'rsatilgan Telegram kanal va gruppamizga murojaat qiling. Qog'ozingiz yetgancha masofada qilib, atrofini aylantirib chizib olishingiz mumkin. Masalan, men qog'ozim chekkasidan 17 santimetr qoldi. 17 santimetr qilib aylana qilib chizib oldim. O'rtasini buklab oldim. Men bor yo'g'i 3 metr materialdan uzun shu fasonni chiqarishim kerak. Shu sabab biroz boshqacha variantdan foydalandim etagini bichishda. Inshaalloh biron kun yana nasib qilsa shunaqa etagi volanli ko'ylakni ham bichishni ko'rsataman. Materialimizni tukuni yuqoriga qilib yoyib olamiz va mana bunday qilib kasoy qilib buklab yuqoriga qarang. Andazamnikiga buklab oldim osoni. Mana shu joy buklangan taraf bo'lishi kerak, belgilab oldim. Mana shunday qilib qo'yib chizib oldim kuruk bo'ylab. Va shu kurukdan uzunligini 87 santimetr cho'qqaqlar bilan hisoblab chizib chiqdim. Etagimning kengligi 68 ga to'g'ri keldi. Chiziqlarim bo'ylab kesib olaman. Tayyor bo'lgan etak qismimizni yon bo'lagimizga qo'yib ko'rsataman. Mana bunday holatga keldi. Endi ikkinchi bo'lagimizni bichib olishimiz kerak. Hozirgina bichgan bo'lagimni materialimni yoyib, ustidan bostirib bichib oldim. Ikkinchi bo'lagimizni bir tarafiga chok tushyapti. Chok tushmasdan ilojisi yo'q, chiqmas ekan. Har bitta bo'lakni bichayotganda materialimni tukuni yo'nalishiga e'tibor berib bichishim kerak. Aslida bu material tuksiz bo'lganda bemalol ikkala taraf istaganimizcha qilib bichishimiz mumkin bo'lardi. Tuki borligi uchun, vorslari borligi uchun shunaqa ilojsiz chok bilan chiqishga to'g'ri keldi. Har ikkala bo'lagimizni birlashtirib oldim va iголка qadab qo'ydim. Tikiladigan tarafiga. Va mana bu joyda notekis joylari bor edi. Mana bu metr yordamida to'g'ri chiziq tortib oldim. Tikishda shu chizig'imni ustidan tikib chiqishim kerak. Endi qizlar,
Mana bu oldi bo'lagimiz. Fason chiqargan joyimiz, zamok qo'yiladigan joy. Etagini kengligi 16 edi. Mana shu joyga va etak qismlarimizni orqadagi o'rta bo'lagiga ham shunaqa biroz kastoy qilib bichib olamiz. Mana shunday qilib bichib, qarang, uzunligini 28 sm qilib kesib oldim. Mana shu buklov holatdagi bo'lagim orqa bo'lagimga bemalol tushirgan. Hozir kesib ko'rsataman. Aslida oldini bostirib bichdim, lekin orqa bo'lagimga bemalol tushdi. Mana bu orqa o'rtadagi bo'lagimiz. Mana shunday qilib qo'yamiz. Yana bitta buklov hosil qilib, endi oldi ikkala zamok qo'yiladigan tarafimiz uchun ham bichib olamiz. Agar kalta qilib bichmoqchi bo'lsangiz, etagingizni 87 emas, asosiy bo'lakka qo'yiladigan, yon taraflarga qo'yiladigan etagingizni 87 emas, kaltaroq qilib, xalatni uzunligini 116 qilgan edik. Mana bu bo'laklaringizga etak bichishingiz shart emas. Faqat ikkala yon bo'lakni o'ziga qo'yib chiqarsangiz ham bo'ladi bu fason. Mana bu oldi taraflarimiz, mana qarang. Tushunarli bo'lish uchun ko'rsatay dedim. Oldi bo'lagimizni mana yondagi 87 sm uzunlikda bichib olgan etagimiz. Tushungan bo'lsangiz kerak. Endi mana bu bo'laklarimizni birlashtirib ikolka qadab olamiz. Bu kiyim tikishda faqat bulovkalardan foydalandim. Faqat shundagina choklaringiz akkuratni chiqishi mumkin. Mana bu orqadagi o'rtadagi bo'lagimiz. Buni ham qotirib olamiz. Hozirgina ikolka bilan qadalgan choklarimizni tikib, overlock qilib oldim. Mana bu haligi o'rtaga chok bilan chiqqan bo'lagimiz. O'rtadagi chokini yon bo'lagimizni o'rtasiga qo'yib, etagimizga oz-ozdan zborka solib tikib chiqdim qizlar. Ya'ni bulovka qadab oldim. Mana shu yon bo'lakka ozgina zborka tushirsangiz shunaqa ham chiroyli turadi. Tortishib qolmaydi. Etak qismiga zborka tushirasiz salgina. Buni tikilgandan keyin ko'rishingiz mumkin. Hozir mana yon bo'lagimiz to'sib turibdi, ko'rinmaydi. Mana tikib olganimda qarang, o'rtada ozgina zborka bor. Tikayotganda mana bu bezakni chokni ichiga kirgizib yormasdan ko'rinadigan darajada qilib tikishingiz kerak. Shu bezakni o'rniga aslida enli bezakdan foydalanishimiz kerak edi. Biz Moskvada, bizda bunaqa bezaklar topish qiyin. Faqat shunaqa oddiy, обычный narsalar sotiladi. Endi tikkan choklarimizni akkuratni qilib dazmollaymiz. Qizlar, mana shunda bezagimiz qaysi tomonga yotishi kerak? Bezagimiz proyma tarafga yotgan bo'lishi kerak. Choki bezakni o'zi asosga, chok proyma tarafga yotqizilgan bo'lib dazmollanishi kerak. Hozirgina tikkan etak choklarimizni ham dazmollab oldim. Endi ikkinchi tomonga oldi bo'lagimizni birlashtiramiz. Oldida belga qo'yib qo'ygan edim, bel uzunligiga har ikkala bo'lagimga. Ana shu joydan boshlab ikolka qadab olaman va butun chok bo'ylab bulovkalardan foydalanib qotirib chiqaman. Mana shu quruq bo'lgan joylarda, yarim aylana bo'lgan joylarda qotirayotgan ignalaringizni oraliq masofasini bir-biriga yaqin qilib qotirsangiz, tikish juda ham oson bo'ladi. Qizlar, shu bulovkalar bilan belgilangan joylardan chok yurg'izib tikib oldim, akkuratni qilib, overlock qildim va dazmolladim. Ko'ylagimizni mana bunday qilib yoyib oldim va belgacha uzunligini o'lchadim. Razmerimiz o'lchamga nisbatan biroz kengroq. Esingizda bo'lsa, andaza bichayotganimizda kengroq qilib olgandik. Bel aylanam 8 sm ko'p chiqdi, har ikkala tomondan 4 sm dan oldim. Ko'krak aylana, boks aylana juda ham yaxshi. Razmerga nisbatan biroz kengroq, lekin shunday bo'lishini xohladim. Agar yopishtirib kiyishni xohlasangiz, olishingiz mumkin mana shu joyda.
Choklarimizni, ya'ni tikadigan joylarimizni igolka bilan qotirib oldim va mana shu chiziqlarim bo'ylab tikib belimni toraytirib oldim. Mana bu bel toraytirib bo'lingandan keyingi ko'rinishi. Oldi o'yindim uchun avvaldan aptechka tayyorlab olgan edim. Aptechkani ham igolkalar bilan qotirib olib, keyin tikib oldim. Bu jarayonlar juda ham oddiy jarayon. Har bitta videoroligimda YouTube kanalimda ham qayta ko'rsatilgan. 500 dan ortiq dars bo'lsa, 500 dan ortiq marta ko'rsatilgan. Shu uchun ko'rsatib o'tirmadim tikilishini. O'zingiz tushundingiz. Endi qizlar, mana bu joyga zamok qo'yadigan joyimizga ham avvalroq foydalangan lentichkamizdan foydalanib yopishtirib olishimiz kerak. Mana shu joyga zamok qo'yganimizda cho'zilib ketmasligi uchun. To qayergacha zamok qo'ysangiz, o'sha joygacha yopishtirishingiz mumkin. Men bu kiyim uchun 110 santimetrlik zamokdan foydalandim. Bunaqa cho'ziladigan materiallarga zamok qo'yishda muhim bitta siri bor. Balki bilarsiz. Pautinka kili yordamida zamokni avvaldan yopishtirib olasiz, keyin tikib chiqasiz. Kiliyizi eni zamogingizga nisbatan ensizroq bo'lishi kerak. Ya'ni mana shunday qilib qo'yib yopishtirganingizda zamogingizni tishlari ham yopishib qolmasligi kerak. Faqat lentichkasini o'zi yopishishi kerak. Zamokni tortib qo'ymasdan, ostidagi materialni cho'zib qo'ymasdan, akkuratna qilib ehtiyot bo'lib yopishtirib chiqasiz. Yaxshi yopishishi kerak. Yaxshi yopishmasa ham tikayotgan paytingizda cho'zilib qolishi mumkin. Biroz vaqtingiz oladi, lekin zamogingiz akkuratna bo'lib chiqadi. Tortishmasdan, valna bo'lmasdan chiqadi. Ko'ylagimni har ikkala tomoniga zamokni mana shunday qilib yopishtirib oldim. Mana tekshirib ko'rishimiz mumkin. Bir taraf yopishgandan keyin mana zamokni qadab ko'rdim, tekis rovna bo'lib chiqdi. Endi mana bu lapka yordamida tikib olamiz. Oddiy lapkada tiksangiz, zamokni tishiga nisbatan chokingiz enli bo'ladi-da, keyinroq kiyilgan sari yopishtirgan kiliklaringiz ko'rinib qoladi. Shuning uchun shu lapkadan foydalanib tikkaningiz yaxshi. Ya'ni zamokni tishiga yaqin tikishga yordam beradi bu lapka. Zamogimizni yuqorisini mana bunday qilib qayirib, aptechkamizni orasiga olib, shu joydan tikishni boshlaymiz. Zamokni yakuniy qismini yaxshilab zakripka bilan tugatamiz. Endi oxirgi ishlarimizdan biri orqa bo'yin o'yindimizga aptechkamizni qo'yib, yelka choklarimiz bilan birlashtirib tikib olishga. Tikib bo'lgandan keyin yelkamizni razmerini to'g'rilab olamiz. Yelkani oshiqcha joyini kesib olamiz, proymamiz sayoz bo'lsa chuqurlashtirib olamiz. Ko'ylagimiz uchun ortgan materialimizdan yeng bichib olamiz. Bizda bor yo'g'i 53 santimetr material qolgan. Buklovimning kengligini 21, ya'ni proymamiz bilan teng qilib olamiz. Mana bu joydan 3 santimetr o'lchaymiz va 21 santimetr uzunlikda 3 dan keyin chiziq tortamiz. To'lqinsimon chiziq chizib olamiz. Yuqoriga 1, pastga 1 santimetrdan. Yengimizni uchini kengligini 13 santimetr qildim. Mana bu joydan ozgina ichkariga kirib oldim, chiroyli forma berish uchun. Yengimni yana bir dona bostirib bichib oldim. Kesib bo'lganimizdan keyin qizlar, mana bu joydan ozgina olib qo'yamiz. Bu yengimizni oldi tarafi hisoblanadi. Ortgan materialimizdan kasoy qilib buklov hosil qildim va mana bu joyini 13 santimetr qildim, ya'ni yengimizni uchi bilan teng. 13 dan keyin yetmagan joy, yengimizni uzunligi yetmagan joyga 2 santimetr chok haqi bilan 12 santimetr qilib chizib chiqdim. Ozgina kasoy bo'ldi. Yana bir dona bostirib olamiz shu bo'lagimizdan.
Shu bo'lagimizni yengimizni uchiga qo'shib tikib olamiz. Tikanchoqlarimni overlock qildim va uchini ham overlock qilib buklab oldim. Dazmoldan keyin mana bu yon chok tarafini qo'shib tikib oldim. Tushungan bo'lsangiz kerak, yengni aylana shaklida birlashtiramiz asosga. Mana bu ko'ylagimizning asosiy qismi. Mana bu chokni yon chokimizga birlashtirib, mana shu joydan tikishni boshlaymiz. Yengimizni qo'shib tikib oldik, tayyor bo'ldi. Ko'ylagimizni etagini uzunligini tekislab buklab oldim. Keling endi tayyor holatini ko'rib chiqamiz. Qizlar, sizga ko'ylagimizni ukrashena qilish jarayonini ko'rsatmadim. Mana ko'rib turibsiz, oddiy. Bitta uzunchoq munchoq, bitta yumaloq munchoqdan qo'shib tikib chiqqanman. Undan avval teng qilib, chiroyli qilib chiziq tortib olganman har ikkala tomonga. Bezagimizni ustidan ham ozgina bezak berdim, ya'ni munchoqlar bilan bezatdim. Orqa tarafini hozir bu manekenimga moslab igna bilan qotirib qo'ydim. Aslida biroz kattaroq razmerga. Manekenimning razmeri juda ham kichkina. Bezatishda ham juda ham oson yo'ldan foydalandim. Xohlasangiz metroviy bezaklar bilan ham bezatishingiz mumkin. Orqani shu joyga bog'ichdan foydalansangiz ham chiroyli chiqadi. Qizlar, shunday qilib bugungi video darsligimiz nihoyasiga yetdi. O'ylaymanki, siz uchun foydali bo'ldi. Kelasi videoroliklarda ko'rishgungacha Allohga omonat bo'ling, o'zingizni ehtiyot qiling. Foydamiz tekkan bo'lsa, haqqimizga duo qilib qo'yishni unutmang.